Assalomu alaykum hammaga. Bugungi mavzu Mart seti savollari. Video ustidagi obloshkani ko'rgan bo'lsangizlar ham shu 12 ta savol tahlilini ko'ramiz bugun. Orqamga e'tibor bermaysizlar. Agarda bu birinchi video YouTube kanalimda, shuning uchun video sifati bilan bog'liq yoki ovoz bilan bog'liq qanaqadir kamchilik bo'lsa uzr so'rayman. Va qanaqadir mavzu yoki savollarga tushunmayotgan bo'lsangizlar, kommentariyada yozib qo'ysangizlar, iloji boricha keyingi videolarda olib chiqishga harakat qilaman. Bunday bo'lsa boshladik. Birinchi savol. In the given equation, K is a positive constant. The product of the solution and the given equation 49. What is the value of K? Xo'p, bu yerda kvadrat funksiya bor, ax kvadrat plus bx plus c. Shunda bizda product of the solution deyapti va formulasi mana ekranda chiqdi. Qarasanglar, v formulasidan c taqsim a. C ya'ni ozod xat, a esa boshqartning koeffitsiyenti. Endi biz bu yerda resmga kiritamiz. Ozod xat bizda ilzosida 7k plus 4 uni kiritamiz. Endi ani kiritamiz 2 taqsim 7. Buni biz tenglashtiramiz 49 ga. Chunki product of the solution deb berib qo'yishgan. Bu yerda k berilgan 27.43 taxminan. Bu easy savol turi bo'ladi. Aslida esa pessillar bo'ladi. Agarda bundan boshqacha qilishdan sizlar sizlarga qo'shib tekshirsizlar bo'ladi, lekin bu vaqt yeydi. Shuning uchun eng oson usul shunaqa qilib ketsizlar bo'ladi. Keyingisi, the expression can be written as this and we have a b positive kataga. C va D esa non-integers. What is the value of a plus c? Aslida bu juda ham oson. Rewritten as deyilgani uchun birinchi biz yozib olamiz. Rewritten as degani uchun bu teng degani, ya'ni ekvivalent. Shuning uchun ham resmimizda tiled ishlatamiz. Hammasini kiritamiz. Keyin esa konstantlarni topamiz. Hammasini kiritib, randomga qiymat beramiz. Masalan, 10 ta random son. Endi esa konstantlarni topamiz. Bu yerda men 1 yozdim, bu yerda 5 chiqyapti. Bu omaddan bo'lib qoldi, chunki har xil vaziyat bo'ladi. Men bir topganim uchun shunday bo'ldi. Lekin o'zlaringizlar bu yerda taylni tortib, slayderda topasizlar. Endi A 1 bo'ldi, B 5 bo'ldi. Ikkalasini butun son. Endi ikkinchisini yozamiz. O'chiramanda ikkinchisini yozaman. Yozdim. Bu yerda butun son emas. Shuning uchun 7,5 va D 0.60 xullas shunaqa. Bu yerga qarasanglar, ramzi juda ham past chiqyapti. Juda past chiqyapti. Bu degani xatolik kam degani, ya'ni accuracy range, regression accuracy degan narsa bor. Shuning uchun bu to'g'ri. Endi biz bu yerda A ni yozganmiz, C ni qiymatini kiritamiz. Shunda endi A plus C teng 80. Shunchaki shunday yechiladi, oson. Eslaydan chiqamanglar, bu har xil topiladi, ya'ni bittada yozganlar chiqmaydi. Shuning uchun pastdagi slaydlar bilan topsanglar bo'ladi. Uchinchi savol. Uchinchisi. Berilgan tenglamada konstanta va tenglama yechimi qari 1. What is the value of K? Solution deyaptimi? Bu solutionlari this equation is 41 ga teng dermi? O'sha y ning javobi 41 degani. Endi biz buni yozib olamizda. X ni valyusini plug in qilinglar. Mana oddiy savol, lekin ko'pchilik qiynalgan. Square over the equal to 0. Shunda endi y1 ni 41 ga tenglashtirib olamiz. 41. Endi k 16 chiqyapti. Oson. Shunchaki taymni ko'plar ishlatishni bilmagani uchun shunaqa narsalar qilolmaydi. Keyingisi bizda to'g'ri savol.
Bu savol biroz qiyin, rostini aytsam. Sal qiyinroq, ko'p emas, biroz qiyin. Berilgan tenglamada va butun sonlar. Tenglamada faqat bitta haqiqiy yechimga ega. Qaysi qiymati mumkin emas, ya'ni qaysi biri yechim emas. Har doim gereksiz variantlarni qo'yib tekshirasiz, chunki bu multiple choice. Shuning uchun ancha osonlashadi. Men masalan qo'yaman, keyin uchun slaydni qo'shamiz. Harakatlantirib ko'ramiz, qachon bitta yechim chiqadi. Eslatma, butun son bo'lishi kerak. Step 1. Bir qilamiz. Endi biz bu yerda qaysi biri W ni yechimi emas degan uchun W ga yechim har bittasini qo'yib ko'ramiz va bu yerda P ga ham slayder qo'yamiz. Endi P ni slayderini har xil harakatlantirsak, hozir stepni 1 ga qo'ysak, mana ikkalasini ham integer deyapti, exactly one solution deyapti. Exactly one solution degani diskriminant 0 ga teng degani. Ikkalasi ham bitta qiymat degani. Agarda bu yerda ikkita chizma bo'ladigan bo'lsa, u noto'g'ri bo'ladi. Chunki ikkita yechim bo'ladi. Agar bo'lmay qolsa, boshqa demaydi. Hozir bizga bitta solution bo'lgani uchun bitta chizma bo'lishi kerak. Mana 12 da P12 bo'lganda bizda bitta solution bor. Shuning uchun A emas, chunki bizdan emasni topishimiz kerak. Bu yechim. To'g'ri yechim. Buni chiqarib olamiz. Keyingisi esa -47. Buni ham o'tkazamiz. Qaraymiz, 16. Bitta bor. Buni ham chiqarib olamiz. Uchinchisi -38. -38 qani? Bu ham bor ekan. Buni ham o'chiramiz. To'rtinchisi yechim. Chunki bitta shu qoldi. Qaraymiz, bu yerda ikkita bor. Ikkita bo'lib qolyapti. Shuning uchun 23 da mana hech bitta bo'lmayapti. Bu javob -30. So'rashlari mumkin, agar tezroq nima uchun bu uchun tezroq yechish uchun nima qilishim mumkin deb so'rashlari mumkin. Bu eng tez yechim, undan tezi yo'q menimcha. Bu birida 5-savol juda ham ko'pchilik odam bunda xato qilgan. Uchburchak JKL da J teng 9b, 90b, K teng 65a, L teng 25a deyapti. Qaranglar, faqat guys bitta narsani unutmanglar, bu yerda trig ishlatilgan, ya'ni triangle JKL deyapti, not right triangle deyapti. Shuning uchun bu yerda J 90 gradus degani sizlarga 90 gradus degani emas. Shuning uchun shu joyda hamma xato qiladi. Yechishni ko'rsataman sizlarga. Yana bir deb olamiz. Cosine 25a va sin 65a. Biz shunchaki yana qo'yib ko'ryapmiz. Bunga xohlagan son bo'lishi mumkin. Bizga aynan bitta beradi yoki aniq son berilmagan, xohlagan son bo'lishi mumkin. Bu yerda bizga constant ham berilmagan, integer ham berilmagan, pozitiv ham berilmagan, xohlagan son bo'lishi mumkin. Shuni aniq nimaligini bilmaymiz. Bu boshqa tomoni odamlar nega xato qilishini, asosiysi boya ko'rsatganman. Two angles deyapti. Mayli, triangle chizamiz mana. J here, K here, L here, and mana shu yerda hamma qanday qilib trikka tushgani, hiylaga aldanganini tushuntirib ketaman mana. J L cosine L ni aytamiz, J L taqsim K L, endi sin L, sin of K uzun. Bu bilan bir xil J over K L, and biz buni aniq tengib qo'ydik, ikkalasi bir xil narsa, shuning uchun javob B. Afsuski bu xato. Hech kim sizga bu yerda to'g'ri burchak yoki uchburchak demayapti. Shuning uchun keyingisiga o'tamiz. Qani K teng 65a and L teng 25a and A ni 0.5 deb olaman masalan. Bu yerdagi hammasi 180 ga teng bo'lishi kerak. Shunda A plus B 2 ga teng bo'ladi. Agarda A 1,5 bo'ladigan bo'lsa, B 0,5 bo'lishi mumkin yoki A 0,5 bo'ladigan bo'lsa, B 1,5 bo'lishi mumkin. Shunga qarab o'zgaradi. 2 dan oshib ketmashi kerak. A ga son beramiz. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana undan cosine L
sinus kdan kichkina. Endi boshqa son beramiz 1.9. Qarayotgan bo'lsanglar, hali bir kichkinasi kosayn sinus kdan. Ani bilib olsa kim bo'ladi? Chunki to'g'ri-ku deb o'ylashinglar mumkin. Endi bu yerda kosayn L esa sinus kdan katta. Sinus kdan katta. Endi javob C bo'lib ketadi. Shuning uchun bu yerda kerakli informatsiya bo'lmagani uchun there is no information to compare the values of cosine L and sin. Bu yerda integer, positive, plus aniq son berilmagani uchun bu yerda to'g'ri javob yo'q. Okay? There is no enough information desak ham bo'ladi. Line K containing the point. Bu eng osoni, mana bu yerda birinchi bo'lib table yozamiz. Dismissga. Table yozib olamiz. Birinchi bo'lib table -3 da 40, 5 da 56. Endi grafani ko'rsak, 12x -4. Bizdan buni so'rayapti, y ni 0 deb olsak, biz qaraymiz, bu yerda 0.33, ya'ni bu 1/3 bo'lishi kerak. Ya'ni shunaqa. Easy. Keyingisi 6-chi qani? An object's speed is increased at a rate of 8.5 meters per second squared. What is this rate in miles per hour per minute squared rounded to the nearest tens? Use 1 mile equals to 1,609 meters. Okay, hozir 8 taqsim 1609 bu metrga o'tkazish uchun. Endi biz bu yerda second square ga metr square ni o'tkazishimiz kerak. Second square min square 60 seconds per minute. 60 sekund kvadrat 3600 sekund bo'ladi. 1 minut kvadrat 3600 sekund. Endi shuni ko'paytiramiz. Javob 19.02. Bu shunday. Keyingisiga o'tamiz. A certain saving account offers a special interest at a rate of rates for the first 3 months the account is open, followed by the lower interest rate for the remainder of the time the account is open. May open one of this account with original account balance that after the first 3 months the balance has increased 0.9% of the original balance. After 6 months the balance has increased by an additional 0.3% of the balance at the end of the first 3 months. Every 3 months after the first 6 months, the balance has increased by an additional 0.3% of the balance 3 months before. Okay. Which of the following equation could represent the account's balance? Bu yerda aytyapti, bank akkauntda pul saqlagan bank akkauntda birinchi 3 oylik uchun ochiq deyapti. Birinchi 3 oylik uchun ochiq deyapti. Maya opened shunaqa account ochibdi. Maya original account balance $900 bor ekan. Boshqa pul kiritmabdi, pul chiqarmabdi. $900 kiritgan ekan. Birinchi 3 oydan keyin balaning puli 0.9% ga oshibdi original balansni. Keyin 6 oy o'tgandan, undan 6 oy o'tgandan keyin balans has increased 0.3% qo'shimcha ochibdi. Additional deyapti. Balance at the end of the first birinchi 3 oy ichida qo'shimcha 3% oshibdi. Every 3 months after the first 6 months, har 6 oydan keyingi 3 oyda bu balans qo'shimcha 0.3% ga oshar ekan. 3 oy oldin deyapti. Which was the following equation? Qaysi biri bu tenglamani bizga beradi deyapti. Bu yerda 900 bilan boshlangan 3-g'oya 0.9%. Nima qilamiz buni biz? X teng 3 bo'lganda bizning tenglamamiz 900 plus 0.9% bo'lar ekan. Endi buni desmosga yozamiz. 900 plus 0.9% of 900
%908,1 after the first 3 months deyapti. Ya'ni birinchi 3 oydan keyin your account will be 908,1. Agar demak variantlarda berilgan tenglamalarga siz 3 qo'ysangiz, bu 908,1 bo'lishi kerak. Shuning uchun shunday topsak ham bo'ladi. Endi 3 qo'yaman. Men endi agar 908,1 chiqsa, to'g'ri bo'ladi. 3 taqsim bu agar qo'ysak 3 taqsim 3. Bu birinchisi to'g'ri, noto'g'ri. Bu endi x minus 3 taqsim 3. Endi bu yerga 3 olsak 3 minus 3 taqsim 0 bo'ladi. Value to'g'ri chiqyapti. Mana to'g'ri javob B bo'ladi. Sevgan qo'yamiz. In economics, soybeans are considered a commodity because they are essentially interchangeable. Blah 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 blah. Essentially, xullas kerak emas bu joylari. Bizga distinguishing exactly the same and nearly the same commodities, whatever greens, timber or radiums dash blank among their primary aims. Bu yerda subject topamiz birinchi bu gapda. Bu commodities emas, it is distinguish here. Exactly. Distinguishing is the noun and subject. Distinguishing nima? Singular subject. Yeah. Bu yoqdagi verb esa singular bo'lishi kerak. Bu yerda biz qarasak, bu yerda esa singular was. Yeah. E'tibor beringlar, tepadagi agarda bizga grammar question bo'lsa, bizda tepadagi gaplar kerak emas. Oxirgi savolga e'tiborlarni qaratasizlar. Men yerda ekan topganim uchun, ega commodities bo'lganda, bu yerda uni qilardik va tensega qarab o'tib ketardik. Bitta bo'lgani uchun was bo'lyapti. Odamlar were'ni qo'yadi o'tgan zamonda va mana yerda otlar sanalilayotgani uchun, masalan, greeners, timber or minerals degan uchun plural bo'lgani uchun odamlar were qo'yadi. Lekin bu yerda to ekan emas, bu oddiy ingliz tilini qolgan ham topib qo'yadi. Buni savol. The presence buni ham oxirida mana it chooses republics blanket established collected ethnologistic lines. Most reasons of the Estonian republics. The yoqdagi subject each of these republics. Bu ko'plikmi yoki anaqami? Pluralmi? Ulashilar mumkin republics bo'lgani uchun popular, ya'ni s qo'shilgan. Lekin bu yerda each of degani uchun bizga bitta singular guruh beryapti. Shuning uchun javob was bo'ladi. Chunki was ham bitta ekan bu yerda. Shuncha oson. Keyingisi. Before the ratification of the 26th Amendment in 1971, many USA territories expanded voting rights to younger citizens and partly encouraged civic participants that would help these territories strengthen their political influence. The territory of Oklahoma approached this voting rights in 1967 before reaching brother several states. Mana bilan kelgan qism mustaqil emas. Shuni unutmanglar. Agarda siz while o'qisanglar oxirida bu independent emas, ya'ni mustaqil emas. Mustaqil gap emas. Decade, it is not independent. Shuning uchun decade. Yana qaysi bir o'chirlari? Agar qaraymiz, for example, like this and like this. Bu ham grammatically incorrect, chunki bu yerda virgul bo'lmaydi. Chunki bu yerda semikolon, ya'ni nuqta virgul bo'lmaydi, ishlamaydi. Shuning uchun ma'no tashlaymiz. B yoki C. Agar ikkalasini qo'yganimizda, ikkalasi ham to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin bu yerda after colon qo'yganidan keyin oldingisini probably qilmaydi. Ya'ni contradict bo'lib qoladi.
to'liq bo'lsa, sanamoqchi narsalar bo'lsa, kolon bo'ladi. Ya'ni ideani counseling bo'lish uchun kolon bo'ladi. Shuning uchun javob B bo'ladi. Shunchaki kolon berilib qarama-qarshi fikr bildiradigan ishlar uchun noto'g'ri. Shuning uchun javob B bo'ladi.